Qosimni bor-ku, shunday bugun boplaymiz, mana ko'rasan. Ya, assalomu alaykum. Qosim bilan yaxshimisiz? Yo'lmisiz? Ha, nima tashvish? O'g'ilchani uylantiryapman, to'y boshlab qo'ydik. Ikkinchi marta uylantiryapsizmi, ey? Shunaqa bo'lib qoldi-da endi. Ota, odamlar 2 martalab uylanyapti, borku, men hali 1 marta uylanganim yo'q. O'ksima o'g'lim, hali seni shunday ko'p uylantiraman, mazza qilasan, hammani havas ketadi, aymi? Yo'q. Osh qachon tayyor bo'lsin? Ertaga soat 10 da. 10gami? 10ga boshlanishi uchun biza sahar boshlamasak bo'lmaydi. Sahar boshlamasak bo'lmaydi. Guruch topgan bitta ko'raylik. Bo'ldi. Aymikan toshlar erib. Shoqi oshpaz. Mana. Shumi? Qani? Oti nima buni? Bu Nux 2. Bo'lmaydi. Almashtir buni. Nimasi yomon? Almashtiring bo'lmaydi. Menmi oshpaz yo sizmi oshpaz? Yo, siz. Bo'lmaydi, ertaga hamma keladi borku, shuna sharmanda bo'lasiz. Shule bo'lib qoladi-ku bu. Nima qilay unda? Almashtirib keling buni. Makaron bormi? Makaronni oshdamlab beraymi yoki ertaga? Yo'q, Bo'lmaydi, bo'lmasa almashtiring buni, bo'lmaydi. To'y xarajatlari bilan pulim ham tugagandi-da. Ya, qarz bo'lsa ham buni almashtirmasangiz bo'lmaydi. Ertaga sharmanda bo'lmaydi desangiz, almashtiring, iltimos sizdan. Xo'p, hozir almashtirib kelaman. O'g'lim, menga qara. Labada. Mana shoqi oshpaz Nux 2ni bo'lmaydi deydi, pulim ham qolmagan. Nima qilishni bilmay turibman. Almashtirib kelish kerak ekan guruchda. Shunga siqilib o'tiribsizmi? Ha, hozir boplaymiz, turing. Turingda. Yuring men bilan. Nima qilamiz endi? Dada, hozir Shoqi amakini boplaymiz. Yuringda men bilan. Qayerga? Keling. Sen bolasan, meni jinni qilasan bir. Onajon, meni kechiring. Bir piyola choy ustida yig'lagim keldi. Charchab qolmadinglarmi? Qosim bilan kech qolib ketdingiz-ku. Yo, zo'r guruch olim, 4 barobar qimmatiga olim. Qanzorib olib keldim. Ha, almashtirib olib keldingizmi? Bu nima bu oti? Siz aytgan. Alanga. Alangami? Ha, mana bu boshqa gapdi. Mana bu guruchda, Qosim bilan. Davay, olov yo'q o'g'lim. Tegirmonning charx palagi aylansin, aylansin.